Akam meni juda yaxshi ko'rardi. Har doim "Seni himoya qilaman, hech kim seni ranjitmasin", derdi. Men u bilan faxrlanardim. Maktabga ham u bilan borardim, bozorga ham u bilan. Akam mendan 4 yosh katta edi, lekin juda erta ulg'ayib qo'ydi. Otam va onam ishda, uyda esa akam bilan men. Hammasi juda yaxshi edi. Akam o'g'irga emasdi, lekin vaqt o'tib o'zgarib bordi. Ular ishga ketishlari bilan akamning qiyofasi o'zgarardi. Tez gapga urishib javob yaratdi bo'ldi. Bir kuni undan so'radim. "Nima bo'ldi, akam? Avvalgidek emassan, menga nima gap?" Sport zalida buldilar bor. Keyin qattiq qichqirdi. "Sen juda ko'p gapirasan, a? Menga o'qituvchi bo'libsanmi?" Hayratdan etib qoldim. Shunday akamdan bunday so'zlar chiqishi xayolimga ham keltirmagan edim. Ammo bu ekan. Kunlar o'tdi. Har gal dadam bilan ayam ishga ketsa, akam menga urishardi. Ba'zan ahmoq sabablar bilan: yuvilmagan idish, yaxshilab tuzalmagan xona yoki ko'chada kim bilan gaplashganim kabi narsalar. U avval menga qattiq baqirardi, keyin esa qo'l ko'tara boshlanadi. Ilk marta ko'targanda hali ham kechirardik. Beyams charchagandir deb o'ylardim. Bir kuni taomni kechikib tayyorladim. Otamni yo'qligidan foydalanib, akam menga yuzimga urib yubordi. Yuzim qizarib, ko'zim yoshga to'ldi. Salbiylik deb so'rashga urinildim, u esa: "Senga aytdim, mantiqli bo'l, aqlli bo'l", dedim. Boqirib bobo. Undan ko'rka boshladim. Oldin meni himoya qiladi akam deb bilib yurgan inson endi mening qo'rquvimga aylandi. Hammasi shunday sekin va bilinmasdan o'zgardi. Dadam bilan onam uni hali ham mehribon deb o'yladi. U esa mening ularga hech narsa demasligimni yaxshi bilardi. Nega sukut saqladim? Chunki men unaqa istamasdim. Men akamni baribir yaxshi ko'rardim. Ilgarigi akamni sog'inib yashardim. Har gal kechasi yolg'iz qolganimda yastikka yuzimni ko'mib yig'lardim. Onam ishdan kelib, "Nega ko'zing qip-qizil?" deb so'rasa, "Erkaklar, charchaganman, bolalar bilan o'ynab qoldim", derdim. Men yurakda yig'lardim. Ammo yurakda yig'lash kishi uchun eng og'ir jazo ekan. Asta-sekin ko'nglimda akamga nisbatan sovuqlik paydo bo'ldi. Andi u qo'l ko'targanda, axir bu mening akam degan xayol ham qolmay qoldi. Bir kuni qish edi. Otam va onam navbatdagi qolgandi, kech qaytishardi. Akam undan ham qattiqroq urishdi. Ket gaz qolmagani uchun oshi kechikdi. Shuncha urishda, "Iltimos, biz bilan bog'laning. Yuzim qonadi, og'zimdan qon chiqdi." Undan avval ham qo'rqardim, bu gal nafrat ham qo'shildi. Shu kechasi ko'zim qon, ko'nglim alam bilan yotdim. Andi unga sukut saqlash kerak emasligini angladim. "Ertaga otamga aytaman", dedim. Bir kecha ichida men ulg'aydim. Andi akam degan tushuncha menda boshqacha ma'no kasb qildi. Endi otam qaytdi. Unga hammasini aytdim. Otam qotib qoldi. Omad tilaymiz. Akam esa eshitib uydan chiqib ketdi. Qaytib kelmadi. 2 hafta o'tdi. Bitta ko'rmadik. Keyin eshitdik, boshqa shaharga ishlashga ketgan ekan. Otam uni chaqirmadi. Onam ham dastgoh pressi. Men esa o'zimni kutardim. Bu sukutdan. Yillar o'tdi. Andi man kattaman. Uni ketirdimmi? Ha. Ammo u bolalikdagi islarni eslasa kerak. Har bir urush, har bir urushdan keyingi sukut insonni doimiy singdirib yuboradi. Akam menga "Men seni yaxshi ko'raman", derdi. Nurlar yaxshi ko'rardi. Ammo sevgi nomi bilan zulm qilish yaxshi ko'rish emas ekan. Shuni andi tushundim. Oradan yillar o'tdi. Men universitetga kirdim. Yaltirab turgan yashil daftarga birinchi marta "talaba" deb yozganimda, qalbimda o'zimga nisbatan g'urur tug'ildi. Ammo o'tmishimdan hali ham tinchlik qutulolmagan edim. Har safar erkak ovozida baland baqiriq eshitsam, yuragim tap etib tushardi. Hatto ba'zi tanishlarim "Nega sen har doim jiddiysan?" deb temir belishardi. Ular bilmasdi. Men kechagina akash qo'l ko'targan qiz edim. Bir kuni universitetdan qaytalayotgandim. Yomg'ir yoga kelib, stansiyaga kirish imkoni yo'q. Qo'limda yupqa soyabon, yuragimda esa qirqilmagan xotiralar. Shunda artimdan tanish ovoz eshitildi. "Salom, singlim." Orga burildim. U akam. Xuddi avvalgidek emas, ozgan, sochlari qisqargan, ko'zlari tanish, ammo tuk. U men tomon sekin qadam tashladi. "Meni kechir, iltimos. Men bu yillar ichida juda ko'p narsani tushundim. Men dastgoh pressi bilan shug'ullanyapman." Yuragimda urayotgan alam go'yo endi chiqmoqchi bo'ldi. "Sen meni himoya qilish o'rniga sinagansan", dedim. Boshini egdi bor. Ko'zlari oqargan. Sochlariga erta oq tushgan. Tovushi pastasi. "Haqlisan. Menga o'sha paylarda o'zimga kelish kerak edi. Bilishni xohlayman. Bunga bahona yo'q. Ammo kechirishingni xohlardim." Bir necha daqiqa sukut. Faqat yomg'ir. Lekin ichki urinishlar. Har bir tomchi qalbimga sekin-sekin tekkardi. "Qayin. Akam", dedim.